Yan ko'p uchraladigan urologiya ginekolog muammolarida asosan shamollash va prostatitlarda yordam beradigan asal pastani juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalar va opalarimizga mana bunaqa komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqtni cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktorni tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunaqa mazlaridan bor, mana bunaqa ayollarga kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi manaqa foydalanadigan jinsiy aloqa vaqt cho'zib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 cm katetr beradigan mahsulotni ham tavsiya qilaman sizlarga ham akalar. Nomerlarga aloqa chiqinglar. Erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Assalomu alaykum. Undan savollar degan obrazlar sizlar bilan biz xohlasa Farg'ona viloyatiga yetib keldik. Mana shunday chiroyli islomiy sovg'alarimiz va boshqa sovg'alarimizni Robiyaxon otamiz nomini olib keldik. 5 ta akasi bor ekan. Mana akalariga islomiy sovg'alarimiz, chiroyli tarzda dil insonlarni yozilgan holatda mana Xudo xolasi onamga gullarimiz va bu yerda o'zim jiyaniga tayyorlagan portret rasmlari mana hatto to'y muborak bo'lsin deb o'lim yozdilar. Chiroyli qizlari ham bor ekan. Yumshoq o'yinchoqlar deb tayyorlatib olib keldik. Xudo xolasi hozir to'yxonaga kiramiz. Otamiz nomini shunday sovg'alarimizni chiroyli topshirib, xursand qilib chiqamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishida avtobus 1 oktyabr mana bugun. Reyslarimiz har kuni, avtobuslarimiz ideal. Telefon nomerlarimiz +7 981 783 90 90 +7 916 193 70 70 nomerlar telefon qilaverasizlar murojaat uchun. Avtobusimiz ichki holatini ko'rsatamiz hozir. Ideal mana. Ya bismillah. Pasajirlar. Reyslar har kuni. Biz patrulni Xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Do'stlar, Stalnoy Svetda 2012 ko'ringlar sizlarga yana bitta Spark 8 diskalar bilan 14 balon holati. Kaltaga qanaqa aka? Kaltaga yo'q, ona. Ikkita karnizda kraska bor, qonotda jichcha kraska bor bir shapada. Shpakirovkach? Yo'q. Shpakirovka yo'q-a? Do'stlar, motorlarimiz, mana koreyski motor, gazlari bor, gidravlika, holat. Ana ko'rinish, u ichlarini ham ko'rib ko'rasizlar, bir to'la pistolet, mistolet bu yog'i xullas. Probegi qancha? 211. Motor xadavoy, korobka aka. Chotki. Chotki? Antinani o'g'irlatdingizmi? Do'stlar, mana sizlarga balonlarimizni ko'rinish holati hamda avtomashina ichki salonlari. Ikkinchi pozitsiya, linonimlari, sideniyaklar bar. Mana ko'rinish holati. Endakilar yiriga yarasha mashina bo'laveradi. Dokumenti chi aka? Dokumenti bemuammo. Notarius sanashga gaplashaveramiz-a? Notarius sanashga gaplashaveramiz, muammosi yo'q, dokumentlarimiz mashinakilar va mana sizlarga balonlarimiz 14 balon. Va orqa tomondan ham ko'rinish holatlari. Buni ham kam chiroyli qilib beraman demoqda. Mana ko'ringlar. Chok qozonlari. Aha, temirdan. Anda bu tomondan ko'rinish. Nech pul deyapsiz narxini? 58 deyapman. 5800 kami bor. 12 dedingizmi? 12. Variantchi? Variant yo'q. Barterchaga? Barter ham yo'q. Barter ham yo'q, bankka gaplashaveramiz. Bozor qildim aka. Bozor 54 ga berilmadi. Bu yangi yilgacha bermaysizmi? 3000 puli borga. Naqd sotib. Bo'ldi, bo'ldi. Yana qaysi biri dedingiz? Yana mana. Buni yili nechchi? 13. 2013. Do'stlar, ko'ryapsizlar, oppoqdan kraskasi qanaqa? Kraskasi bu yerda bor hozir. Yurganichi? Yurgani 260 mingmi? Yurgani, do'stlar, 260 ming. Birmi pozitsiya aka? Birinchi pozitsiya. Ana sizlarga Toshkent motor o'rtoqlar, gazlari bor, holat, choklari. Yurgani qancha aka? 260 ming. Motor, xadavoy, korobkalar? Hamma yo'g'i joy-joyda aka. Dokumenti ham mashina aka. Dokumentlari ham mashina, birinchi pozitsiya, linonim aka, sideniya, aha, holat, ana sizlarga ko'rinishi. Behojat o'tgan deyapti, yurish turishi, dokumentlari mashina. Mana akalar birkasi 2013 birinchi pozitsiya. Blekslar tortilgan, chiqib tushish joylari, sideniya, patologlarning holati, hamda avtomashina orqa tomonda temir metan gaz balon do'stlar. Qozonlarimiz mana, zapas balon, dam kiradi, kuluch. Va bu tomondan ko'rinishi chok qismlari do'stlar, bu holat ichki salon patologlari. Bo'laveradi.
Aka bunun narxi qancha? 62 6200 kami bor. Variantchi. Necha pul borgan? 3000, 2000, 4000 bor. Necha joyga berasiz? Kelishamiz, to'g'rimi? Do'stlar, 3000 puli borga, akalar 2 yilga ham deb so'rab telefon qilaveradi, shuning uchun so'rayapti. 1 yilga kelishamiz. Bo'ldi, aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91li. Aha. 604-63. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, bismillohir rahmonir rahim. Mana akalar. Bugun yakshanba, Andijon mashina bozoridamiz, akalar, ko'ryapsizlarmi? Spark qatorida yuribman sizlarga, oppoqdan do'stlar mana. Aka, yili nechchi edi buni? 2013 yil ishlab chiqarilgan avtomashina, rangi oppoq. Kraskasi? Kraskasi bor, 50%. Kraskasi 50% bor akalar. Yurgani qancha edi akin? Yurgani 318 000 yurgan o'rtoqlar. Kaltagi yo'q ekan deyapti. Mana sizlarga motorlarimiz, Tashkent motor, gazlari bor. Aha. Motor, xadavoy, korobka. Zo'r. Zo'r aka. Dokumentdan bittada bitadi. Dokumentlardakilar yarimtaga bitkiz oramiz. İkinci pozitsiya salonlarımız Lux, Renault'un Poli, mana sizlarga holat avtomashinalari. Spark so'ragan radnoylarga, Plexlar tortirilgan. Ha do'stlar, ana. Ko'ringlar holatini. Gap yo'q. Va avtomashina ana orqa tomonidan ham ko'rinish holatlari aka. Xo'p, mana o'rtoqlar, temir metan. Choklar akalar, qanday bu tomondan ko'rinishi? Bu holati, salon, patolog. Nech pul narxi? 5800 dan ozgina tushib beramiz. 5800 ozgina kam bor. Variantchi. Valaykum assalom. Variantga qanaqa aka? Faqat naqdga. Bo'laveradi. To'g'riga berasizmi? Yo'q. Bilmadim. 55 ga to'g'riga. 55 ga to'g'riga? Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90li. Aha. 200-07-30. Bo'laveradi. Aka bozoringiz bersin. Bir 1000 dollar yetmayroq turibdi, molim qo'yim bor, sotib yuboraman desa bir oyga qo'yib beraverasiz? Bir haftaga. Bir haftaga? Molini o'zingiz olib qo'ymaysizmi? Olinglar, o'z olib ko'radi akalar. Telefon qilaverasizlar. Gap yo'q akalar, telefon qilinglar. Kirillo eshikda jindayotgan o'rtoqlar, kapotda bor, 2014. Yurgani qancha? 247 000. Akalar, ana sizlarga bismillohir rahmonir rahim deb akalar, mana Matiz qatorida Andijon mashina bozorida yuribmiz. Hozir ruxsat berganini gum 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 ko'rsatamiz sizlardan. Like'ni, klassni bosib akar kanalga obuna bo'linglar, sababi liboy mashinalar chiqadi. Ma'lumotda aytdik, yilini aytdik akalar. Prostoy pozitsiyada balonlarimiz 13 yumshoq balon, ko'rasizlar holatini. GVC svetda. GVC svetda bo'laveradi aka. Bemo aloqaga chiqarasizlar, qani? Ha? Bo'laveradi. Mana akar bez gidravlika gazlari bor, motor Atlant holati. Aka texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka. Zo'r. Qayerdagi mashina? Dokumenti bitta o'radi? Dokumentlar muammo emas. Notariusga sanashga gaplashamiz. Farg'ona akalar, ko'rib Fergana. Mana Spark rul hamda stokarni ham ko'ryapsizlar holatini. Behijoy tugan deyapti, hamda avtomashina ham bu tomondan ham ko'rinish akalar. Ko'rib, o'zingizlar bahosini berasizlar. Yaxshi. Narxi qancha aka buni? 4800 kami bor. Variantchi? Variant emas, bankga gaplashaveramiz. Barter yo'llar aka? Yo'q. Nech pul qildi bozor buning aka? Siz endi apchdi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90li. 283. 33-34. Bozoringiz bersin aka. Hozir yili nechchi buni? 11. Kraskasichi? Top toza. MX pozitsiyada 2011 kraskasi top toza oppoqdan do'stlar mana. Temir metal 65 talik, orqa tomon choklari akalar. Pechat mashina mana. Bo'laveradi. Dokument qanaqa buni? Dokumenti toza, shahardagi mashina. Shahardagi mashinasi. Yurgani qancha? 216 000 yurgan do'stlar, ko'ringlar, holat patologlari. Ana bo'lmasa. Petno ham yo'q. Petno ham, diktorki ham yo'q. Petnosi ham yo'q, rixtovkasi ham yo'q do'stlar. O'tinglar toza mashina minaman degan birodarlarimizga. Ko'raverasizlar. Hamda o'tgan safar o'rtoqlar yili eskilarini ko'rsatdim, zakaz qiluvdinglar. Mana yangiroqdan ukam deganlarga sizga yili yangisi, kraskasi tozasi. Ana. Motorlarga javobi? Hadavoylar mashina. Hamma yo'q. Bo'ldi, yurish turish, hadavoy, dokument, javob 100%. Narxi qancha? 5000. Buyurib beramiz. Variantchi? Variant ham kelishaveramiz. Variantga ham kelishaveramiz. 5000 jindayotib beramiz, xolasiz naqd pulga gaplashamiz.
Bo'laveradi. Agar aloqaga chiqib, olib ketamiz. Bozor qancha qildi endi buni bir? Hozir 46 berishyapti. To'ylarning pasti bitmaydi? Yo'q, yo'q, hozir 46 berib ketishadi, bermayapti. 4600 berishdi, bermayapmiz. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 287. 287. 0757. 0757. Bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Atakangiz bormi? Atakangiz bor deb chaqiryapsiz-ku? Do'stlar, shampanski 2009. Mana sizlarga 10-chi razmer balonlari bilan Matiz so'ragan birodarlarimizga. MX aka paysi? Ha. MX paysada. Kraska qanaqa dedingiz? Kraska aka 60 ta aka. Yurganichi? Yurgan 60 ta qatib qolgan, yangi motor qilingan aka. Ammo old orqa pistoletlari yaxshimi? Pechat aka. Pechat aka, old orqa, mana ko'ryapsizlar. Motorni yangi qilib qo'yganman, muammo emas ukam demoqda. Hadavoylar yaxshimi aka? Yaxshi aka, rasmiy. Dokument bitoradi bittaga. Dokumentlar bitoradi, linonim poliga o'rtoqlar mana sizlarga eshiklarimiz. Mashina xullas MX baysida. Lux salon ana holat. Yaxshi, va ko'p bratlarimiz so'raydi mana shunaqa joylarini akalar, stoykalar. Gap yo'q. Oo, barqa tomonlari ham mana do'stlar. Ko'ringlar, eng ko'p dvijeniy bo'ladigan eshigi mana shu 10 eshik bo'ladi. Ochinchi ekan bir ko'rsatib qo'y. Chiqib tushish joylarini. Mana akalar ko'rasizlar holatini. Yaxshi. Brat, orqa bagaj tortib qo'ying. Orqaga plekslar tortilgan o'rtoq, orqa tomonda temir metan gaz balon, qozonlarimiz mana sizlarga va chap tomondan ko'rinish holatlari, u tomon holatlari yaxshi. Narxi aka? 37 deyapti. Variantchi? Variant yo'q, narx. 37 millionmi yo 3700 mi? 3700. 3700 kami bor. Variantga yo'q. Barterchi? Barter ham yo'q. Faqat naqd. Bank bera olamiz. Bankka akalar gaplashaveramiz. Bank. Naqqa bir 30 ta borsa-chi, belisin bo'lgan. Uyog'ini Mahmudjon bilan. Uyog'ini kelishamiz 1 oy 2 oyga. Bo'ldi, aka, telefon nomeringiz? 97-lik. Voyga. 538 2000. Bozor qildimi buni? 34 sanashyapti. 3400 aka, sanashyaptikan, berilmayapti. Bo'laveradi aka, bozorlar bersin. Sog' bo'ldi. Nechaga yela? Bo'ldi, hozir aka, mana olib qo'y. Qorani ko'ring, qorani. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka, mana olib qo'y. 2013. Assalomu alaykum. Siz? Bo'ldi. 13 mi akam uni? Ha, 13. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 71. Riftovka petnochi. Nashada bor, u eshik. Nima bor, petno bor. Petno sash bitta joyda bor ekan, 71 ming yurgan akalar, sizlarga 2013 MX paysida ko'ryapsizlar, balonlari ham aka, mana yumshoq balon 13 razmer, yangigina turibdi. Xo'p, akam, dokumentiga javobi? Ha, qayerda kim mashina? Piyospayani mashinasi, o'zlarining nomidakilar, mana ichlari ham sveji turibdi akalar. 71671 km akalar. Magnetofon, aha, patologlarini ham ko'rib qo'yasizlar holatlarini. Stiner ham sveji, gap yo'q. Oldi, orqa. Texnik holatini so'ramay qo'yay aka, idealmi? Ideal. Benzin gaz yuraveradi yo gaz yo'qmi? Gaz yo'q, benzin. Benzin o'rtoqlar to'lka nechta ichyapti bu? Kansoner, kansoner. Kansoner ham ishlaydi. Kansonerlar ham ishlaydi o'rtoqlar, muzlatib yuraverasizlar. Gap yo'q. Motor daje ochilmagan bo'lsa kerak, hech qancha yurmagan. Mana do'stlar, aka o'tib ketinglar. Orqa tomonini ham ko'rsatay akalar sizlarga. Mana. Sveji. Narx qancha buni aka? 5000 dan ozgina o'tib beramiz. 5000 ozgina o'tib beramiz. Variantchi? Variant. Barterichi? Barter bo'ladi. Mana akalar pollar orqa tomon umuman gaz ko'rmagan mashina. Benzinga yursanglar ham o'rtoqlar bo'laveradigan o'zi Matizlar ekanlar eshitdim. Nechunga bermaysiz buni? 47 ga. Bankga beraverasiz. Barteri chaki. Barteri. Eleskiro Matiz ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz aka? 93784 2 05 do'stlar. 4700 uje baho qilingan, berilmayapti. Shunga qarab aloqaga chiqib ko'rasizlar. 12. Kraskasichi. 20% kraska deng. 2012 qaymoq rang, 20% kraska. Ikkita orqa eshik deb gapiring. Ikkita orqa kiriloy, ikkita orqa eshik. Mana do'stlar, ko'raverasiz holati hamda bu tomonda salonlarimiz. Linonim polik, sidenye chihol, akar magnetofon, torpeda, 109000. Plekslar, patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Xo'p, aka, yurish turish qanaqa aka? Dokumentiga javobmi? O'zining nomida. O'zlarining nomida, yurish turishi zo'r.
Motor rasodları yok, orqa tomonlar va nakalar ko'rinishi. Benzin maka bu. Propan ekan akalar, если что, mana propanni yursanglar, qishda metan go'chirtki turmaysizlar. Sal qimmatroq u. Atak akalar, Telegramda aylanmaysizlar da xullas. Nech pul aka buning narxi? 2300 dan o'tib beramiz. Variantchi. Dangali 4 ta pasta berasizmi? Bo'lmaydimi? Variantini shu pul bor-ku. 2000 pul bor-ku, beramiz. 2000 puli borga variantga. Telefon nomeringiz? 94li. 411 2'de 13 Hanakar telefon kılavak getiriniz oğlatların sağ olun ya gel mazariz versin 2012 hakeler Stalnoy Svet'te bu oğla gel kraskas hanaka 30 faizçe var yürgen ne için 116 bine katıp koyan şekeri bizim düşünüyorum o matizler hemmez katıp koyalı bugün bugün polni qatib qolganlar olib chiqildi mana shu narsani do'stlar orqa plekslar tortilgan xullas sizlarga moshinani ko'rinishi stalnoy svet ham chiroyli svet akalar yuvib tozalab chot kirib yursanglar qani aka to'rtinchi mo'yni bir ko'rib qo'yaylik oldini endi ja usta bo'lmasa ham obunachilar ko'rsataylik negativlar tayyor turibdi hozir negativ jakuylar mana do'stlar gazlari bor gidravlik kans biz olati Mo pistolet, mistolet oldilar qanaqa? Aka oldilar qanaqa? Pistoletlar. Zo'rmi? Behijolatda. Sizga yomon mashina ko'rsatmayman. Mana do'stlar ko'rasizlar. Sen menga ko'rsatsang, mayli, obunachilarimga ko'rsatmayman aka. Obunachilarimga ishonchlisi bo'ldi. Mana do'stlar ko'rinishi, stokalarning holatlari ekan behijolat deyapti. Aka dokumentga javobi, motor, xadavoy, korobka. Javob. Go'zalam. Va vatandoshlar onasizlarga chiqib shu joylari, ichki salon, patologlarini ham ko'rinishi. Bo'ladi. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman deyapti. Bu tomondan temir metan gaz balon, qozonlarini ko'rinishi do'stlar, o'ng tomondan ko'rinishi choklari, ichki salonlarimiz mana. Nech pul narxi? 4,5 ming kami bor. Skidkasi qancha? 35 ga berasizmi? Xullas agar Mahmudjon desanglar, hozir chiroyli qilib beradi akalarimiz. 100% sinovdan o'tgan. Nechta-nechtasi olyapti akalar. Shuncha aloqaga chiqinglar. Aka bir mo'ljal turdi, pastda bering obunachilarga bir mazza qilsin aka. Musofirlar. Tashrif aytamiz u. Ha, yaqinlashgani shunchami? Bozor nech pul qildi? Berishyapti. Bo'ldi. 1000 dollarni bir oyga qo'yib berasiz, xudo xolasi. Ha, telefonlasha olasiz. Bo'ldi, aka telefon qiling. Nomeringizni ayting. 91li. 615-1445. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Barteri bor aka? Bor, bizda. Barterlari bor akalar, bemalol telefon qilib olib ketamiz. 2001 akalar. Yashil svetidan mana sizlarga Matizcha. Aka, kraska qalta qanaqa? Qancha? 90%mi? Yaponli kraska. Tekshirib olishga olaveramiz ekanda. Suvaklarichi oldi orqalari. Butun kraskasini tekshirib olishga kelar kelishaveramiz demoqda mana sizlarga sakadiskalar bilan balonlarimiz hamda ichki salonlar akalar. Linonim, chim, sidinchi hol bar akalar rullarini ko'ryapsizlar akalar mana buning qangi rullar. Aha, probegini endi akalar 444 mingmi, 244 ming bo'pti. Deflektorlari, ichki salon, patologini ko'rinishi, politsiya emas akalar. Bo'laveradi. Dokument aka. Motor, xadavoy, korobka. Motor rasodi bor, ozgina. Qarat o'g'lamiz, kalsavat qilish kerak shaklida. Va do'stlar, mana sizlarga ko'rinishi, gazlar, gidravlika, xullas. Aka, buni haligi pistolet, mistolet qo'llari yaxshimi? Ular yaxshi. Konditsioner bor edi ekan-a? Ha, konditsioner bor, yarim yo'q ekan, to'g'ri. Bo'laveradi va do'stlar mana orqa tomonlari ham kam deganlarga orqa tomonlarini ko'rinishi. Endi mashina yiliga yarasha mos suribdi. Kelishamiz ham deya. Orqa ochilami? Ochilmaydimi? Narx qancha? 3000 kami bor. Variant qachi? Faqat ishtirgan. Barterda nima deb qo'yar ekan? Do'stlar, faqat naqdga beramiz, 3000 kami bor. Telefon qilib olib ketamiz. Dangal 2,5 ni pastda bitam bitmaydim. Ashinga kirdi, bermadingiz. Pastiga kirdi, bermadingiz. Bo'ladi. 2,5 qo'shsa ustiga beriladi.
Bo'ldi. Dumalab qolsa beriladi. Bo'ldi aka, da, jinda dumalab qo'ylar ekanlar, mashina sizlar ekan. Nomeringiz? Yo'q, bir haftadan keyin. 90. 201. 61. Ha, 61. 61 11 bo'laradi aka, hisob o'ylar. 5 ta? 5. Voy, bratishka, 5 larda nima ko'rsatmayapsan aka? MX ko'rsatyapsan, Prosto ko'rsatyapsan. 5 qop ketyapti deganlarga mana aka, 2009 qop qorasidan Gumerdan nima kam deydigan akalarimiz mana aka. Orqaga tanirka tortib qo'ygan. Kraska qanaqa shib? Bir qator asht bo'lgan, ichiga o'tmagan vatandoshlar. Kaltagi yo'q, butun old orqa pechada. Mana aka, ko'ryapsizlar holatini. Motor rasxodchagi? Yo'q. Hadavoylarichi? Miniskeri. Miniskeri. Yurgani qancha? Yurgani 500 ming yurgan ortiq bor. Mana bunaqangi mokri svetdagi alpaylar bilan ana sizlarga best. Linonim, polik, chixol, torpedo do'stlar, ichki salon, patologlarimiz va mana sizlarga stoykalari. Mana ko'zingni afishga qilib qo'ygan akalar, ko'rib qo'yinglar. Sezib. Yurishtirishga javob aka. Yurishtirishga javob, dokumentlar bitib o'radi. O'rtoqlar, telefon qilasizlar, Lux Salon Qopqora Best. Best qadrini 5000 ham biladi. 1.6 ni singari bosadi akalar bu. Mana temir metan gaz balon qozonlari hamda bu tomondan ko'rinishi choklari. Pulini kelishtirib berasizmi aka? Odamlar 1000 dollarga nasib berib yuboryapsiz-chi? Yo'q, yo'q, unga bu chiqmaydi-yu. Chiqmaydimi? Hech bilmaydi aka. Pulo degan 37 beramiz. Sotilish 3700. 3700 beramiz. Uni kami yo'q. Yo'q, xudo xolisa, bas. Bugun baza qilaman deysiz. Bo'ldi. Ya telefon nomeringiz? Qaysi biri? Sariqmi? Limonmi? Buni yili necha aka? Kraskasichi. Bu o'chadiganmi, o'chmaydiganmi? O'chadigandan o'rtoqlar, bunisi prostoy mana. Kaltaklarichi aka? Prostoy, lekin gidravlikasi bor o'rtoqlar, bemalol kaltagi o'lkam deyapti. Javob va stoklarini ham ko'ryapsizlar. Tom qismlarining ko'rinishi bu tomondan aka, mana sizlarga balonlari. Hamda avtomashina do'stlar. Ko'ringlar. Mahmudjon aka bu. Motor xadavoy korobka. Zo'r hamma yo'q. Javob a? Gap yo'q brat, rahmat. Ad dushi. Salom yollab qo'ying obunachilarga. Qozog'istondagilarga salom. Yashang, qozoqcha salom berib qo'yinda endi. Salom baringa. Yashang brat. O'zimiz obunachilardan ekan, gap yo'q. Xullas narxi qancha aka? Bo'ladigan 3252. 50 dollarda ham qo'yib qo'yganingiz, qarang. Ha, endi ozgina foyda qilamiz. 50 dollar faqat. Ha, yo'q, jinday foyda qilamiz. Bo'ldi, nomeringiz? 90256 7577. Bo'laveradi. Xohlaymiz mana do'stlar, limonli svetda, prostoydan gidravlikasi bor. Xohlaymiz agar best, universal, o'sha libo hamma yo'g'i boradan aka. Minaman deganlarga telefon qilib olib ketaveramiz. Boshlanar bo'lishini aytib qo'ydi o'rtoqlar, buni ham bo'lishini, buni ham bo'lishini. Oshcha gap so'zsiz telefon qilib gaplashaveramiz. Xullas qanaqa? Yana bitta do'stlar, bundan tashqari krediti bor, Matiz bor. Yili necha aka buni? 2009. 2009. Buni ketayotgan rangda. Hozirgi nomerga murojaat qilsa, polni tushuntirasiz, danillari. Bo'ldi aka. Bo'ldi, gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Bo'laveradi. Xo'p, jigarlar, millionerlar. Bismillahir rahmonir rahim aka. Spark qatorida turibmiz mana, Spark bozori akalar. Bozorda eng bozori chaqqon bo'ladi o'rtoqlar, Sparklar. Ko'raverasizlar, bizda birinchisi GVC svetda o'rtoqlar, 2013, mana sizlarga ko'ringlar. Kraska qanaqa ekan? Kapot bilan shopirda eshigida bezada. Kapot bilan shopirda eshigida bezada bor. Yurganichi? Yurgani 330 ming akalar, ko'ringlar. Ikkinchi paysa bu? Ikkinchi paysa lyuks konditsioner. Mana do'stlar, balon, kalpay. Xullas, mashinani holat ko'rinish. Old orqa qanaqa shib? Toshkent motor gazlari bor, gidravlika, antispress, mana do'stlar ko'rinishi. Motor xadavoy korobka. Chopaga yurishtirishiga. Behijolat. Ha, sizlarga salonlarimiz. Salonlar Linonim Polik, eshiklar Lux Salon o'rtoq hamda mana stoykalarimizning ko'rinishi holati. Behijolat ukam deyapti, telefon qilaverasizlar. Ko'raverasizlar. Dokumenti mashina yurishtirishiga javob. Do'stlar, mana sizlarga holati. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 6500 ozgina kam.
6200 ozgina kam bor. Orqasi ochilami? Mana do'stlar. Ko'rishlar mumkin holatini. Variant yo'llarigachi, brat? Variant emas, bank qilmoqchiman. Variant emas, bankga gaplashaveramiz. Barterini nima deb qo'ying? Barterini farqi yo'q, bank qilib beraveramiz, naqdga sotamiz, barterini akalar bir qator gaplashib ko'raveramiz. Bo'laveradi aka. Bozor narx qildim aka bunga? Ha, endi odam olasan. Mana do'stlar. Kelishtirib arzonroq berasiz. Telefon nomeringiz? 93-li. 298. 12-32. Jigarlar, davom etamiz aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bozoringiz bo'lsin aka. Oppoqdan do'stlar, mana sizlarga avtomashina yana bitta 2012 kraskasi ukam polni deyapti. O'zining zavodsiz ko'sha diska balonda turibdi o'rtoqlar. Koreyskiy motor, gidravlikasi bor, gazlari bor. Xullas mana shuna akalar ko'rinish holati. Pozitsiya necha ekam? 2 mi, 3 mi? 1.5. 1.5. 1.2 qilinganimi? Ha. Yurgani qancha? 350 mingmi, 200 mingmi bilmaymiz. Aka, motor, xadavoy, korobka. Javobi benzin gaz bezatgaz yuraveradi aka mana. Gaz bezatgaz. Ashqlar chotki qilib qo'ygan akalar ko'raverasizlar. Kaltagi chikaltagi aka. Ulangan netgan joy yo'q a? Kaltagi yo'q, ulangan netgan joy yo'q. Mana vatandosh orqa tomonlar ko'rinish. Oppoqni orqa tomoniga o'sha dabavichni spoilerlar qo'yib turgan to'g'ri chiroyli qilib 65 talik temir metdan orqani tortib qo'ying brat. Bagajda. Mana. Ko'p akalarimiz so'raydi ukam, orqa tomonlari ham choklari qolib ketmasin degan jigarlarga ko'raverasizlar. Narx qancha aka? Narxi 5000 beraman. Naq. 5000 ga magazin bahosimi? Variantchi? Yo'q, variant. Variant yo'q. Yangigicha qo'yib bermaysizmi? Yo'q. Mol polini sotib turguncha kutib turing aka desachi. Mol olaveraman. Qo'y. Molni o'zing olib ko'rasiz? Qo'yni ham olib ko'rasiz. Qo'y ham olaveraman. Zotdoritlarchi? It ham olaveraman. It ham olaveramiz. Gap yo'q. Do'stlar, aloqaga chiqamiz. Barterlari bor. Pulingiz yetmay qolsa, molingiz bo'lsa, molingizni ham pulga pishtirib ko'ramiz. Xullas, bir charchamasin, o'lyapsiz, nima gaplar? Xullas, bexijolat ukam deyap. Telefon nomerini ayting. 99lik 931-77-47. Bozoringiz bersin aka. Hisob o'yinglar. Do'stlar, 5000 ukam berib olaman deyapti. Naqd pul bilan kelsalar yana ham kelishtirib beradi. Barterga gaplashaveramiz, bankini qilib beraman deyapti. Aloqaga chiqib olib ketamiz akalar. Bir qarich petnosi bor do'stlar, u pasta karnizda, yili ham yangi 2018, pozitsiyasi 2, rangi oppoq, yana bitta Spark Optima K715 o'rtoqlar. 8 disklar bilan mana ko'raverasizlar holatini, mashinani turishi. Aka, yurgani qancha? 129 000. Dokumentlarga javob, a? Texnik holatdan muammo yo'q. Yili yangi o'rtoqlar, ABS tormoz, mana sizlarga benzin akani. Benzin, benzin yurgan o'rtoq, yurish turishi bexijolat ekan deyapti. Yurganlar ham, dokumentlari ham mashina demoqda. Endi yili yangi o'rtoqlar, ochiq savol javobni keragi yo'q. Mana. Konni salon. Sidenye bar, orqa tomon, bu tomon patologlari. Hamda bu tomondan mana sizlarga stoykalarning holati. Pulini ham kam chiroyli qilib chotki qilib beraman demoqda. Va do'stlar, mana. Ko'ringlar, chiqib tushish joylari ko'rinishi, hamda avtomashinaning bu tomondan stoykalari, holat, bu holat, aptechka, zapas balon, xullas hamma yo'q bor. Xo'p, narx qancha aka? 7800 kami bor. Variantchi? Bankga gaplashaveramiz, varianti kelisha olmaymiz. Agar barter yo'llarichi barter aka? Barterga ham kelishaveramiz. Barterga ham, devoga kelishaveramiz. Bozor qildimi bugun nechki bu yer? 72 bemalol. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li 619 1144. Bozoringiz bersin aka. 91li 619 1144. Jigarlar aloqaga chiqib olib ketdi. Masalan, 71 ni ko'rib turdi. Yengil telefon qilinglar. Do'stlar, 96000 yurgan 2019, 66000 yurgan 2019 kraskasi toza, rangi oppoq. Mana sizlarga o'rtoqlar, Spark so'ragan birodarlarimizga. Ko'rasizlar, balonlarimiz 14 razmer balonda. Endi akalar, kraska toza, yurgani oz, texnik holatda, umuman ideal aka mashina. Qayerdiki? Shahardiki. Shahardiki. Dokumentlar bitib o'radi. Chexol akalar, linolum qilingan, pozitsiya 2.
Xullas, mana sizlarga mashinaning ko'rinishi, eshiklarimiz va bu tomondan stoykalarning holati. Tom qismlarining ko'rinishi va vatandoshlar mana ko'ringlar. Ko'rib bahosini beraverasizlar. Bo'laveradi. Motor patrullarini o'chalar so'rab o'tirmadim. Sababi yili yangi. Bilasizlar. Va bu tomondan mana sizlarga benzin maki? Benzin, zapas balonlari daha tushmagan, yili yangi, ideal mashina. Necha pul deyapsiz narxini? 8.5 ga o'tib beraman. Variantchi. Yo'q, variant yo'q. Parterchi. Yo'q, bankchi, bank. Bank ham bermaysiz. Uraveradi. Telefon nomeringiz? 99. Aha. 907-0103. 0103. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Kurgavay tonirovkalar bilan aka, sizlarga yili yangisidan yana bitta qop qorasidan mana akalar 2019-yil ishlab chiqarilgan Sparkni ko'rsatyapman. Sakka disklar bilan top toza aka mashina. Yurganichi. Qancha? 35 ming yurgan akalar, dajabli sovkalarni ham chorni qilib tashagan, chorni Pantera. Ko'rasizlar holatini. Mana akalar. Hoz so'raymiz akamdan. Tonirovkaga ruxsati bormi aka? Ruxsatlari bor. Linonim, poliga kelar. Mana pozitsiya 2. Va bu tomondan ko'rinishi, chexollarni ham ko'ryapsizlar. Monitorga kelar, bir qator yaxshilab e'tibor berib qo'yasiz. Android monitor hamda orqa tomonlar. Aka, yurish turishini so'ramay qo'ray, aka. Ideal mashina. Ideal. Gazi bormi, benzinmi? Gazi bor. Gazlari bor, benzinga yuradi akalar mana. Ideal, yarimtaga yonadi. Kixotlari, varshaklar soqib. Va mana sizlarga bu tomon ko'rinishi bo'laveradi. Dokument mashina texnik holatga o'sh gap yo'q. Orqa faralari ko'ryapsiz o'rtog'ora. Xullas mashina ukam oladigan, minadigan ideal holatda turibdi. Chorni Pantera. Orqa tomoniga asib aka bir juft kolonka. Ana sizlarga choklari. Xo'p aka, narxi qancha? Narxi 9000 kami bor. Variant bankchi. Naqqa oldi ham bitta tortib qo'ying, bir ko'rsatib qo'y. Shundan ham negativlar ayb topmasin, negativ jakular. Mana do'stlar, ABS tormoz, gazlari bor, benzin, gaz, benzin, bezatgaz. Moshni yorvora ishinidan. Aka, devoga barter bormi? Faqat naqd pulga. Bozor necha pul qildi? Bozor 84 qildi. Nomerni ayting. 97-lik. 994 267. Bo'ladi aka, bozoringiz bersin. Haliga biror 1700 qolganiga biror oy mol polini sotib uzvorishga harakat qilamiz. Bo'laveradi, harakat qilib maslahat qilamiz o'rtog'lar. Sog' bo'ling. Hali aka, yorvoray deb turibdi. Qop qorasi baribir qop qorada hamma narsani ham. Jigarlar, yana bitta idealidan Vossen sakka diskalari bilan akalar. Spark Chocko Svetta 2019 ga 20 mi, orqa tomonidan ham ko'rsanglar akalar mana. Mashinaning turishini his qilib ko'rasizlar aka, mana. Mono nuqta o'sha ideal nuqtasi ekan. Kamerani o'rtoqlar va all season hammasizinga moslangan o'rtoqlar, mana bunaqangi Kumho balon, chista koreyski balon, 16 razmer Vossen sakka diski. Mana aka, yon boshlaridan ko'rinishi. Kraska tozami? Kraska top toza. Yurgani qancha aka? 48000 yurgan akalar. Kraska toza, yurish turishiga javob. Gazlarimiz pokoleniya, pozitsiya 2. Bar kojinni akalar, chexollar mana ko'rib turibsiz. Linonim, polik tomon eshiklarimiz, torpeda, vertolyotchalar sizlarga podarok. Orqa tomon tonirovkalar, xullas mashina. Kamchilik yo'q aka mashinada, ideal. Qayerdiki? Dokument bittaga bitadi. Dokument mashina o'zlari nomida egalarida. Qora suvni mashinasi. Mana do'stlar, pokoleniya gazlari bilan ABS tormoz, gidravlik antipress, akkumulyator, xullas mashinaning ko'rinishi. Kam zver deyapti. Mana. Narxi qancha? 8700. Variantchi? 8700. Bank chaki? Bank. Eng kami necha pul, necha pul beradi o'zi bunga? 50 million bermasa kerak-a? Xullas o'rtog'iga detash 4.5 5 atrofida bo'lsa, menimcha, mana bir qator surishtirib ko'rasizlar, bank qilib olsanglar bo'laveradi. Barter. Yo'qmi? Pul kerak, nomeringiz. 88lik. Ha? 990 282. Bo'laveradi. Aka, bozor necha pul qildi buni? 83 ga bermadi. 83 qilishdi, bermadingiz. Bugun.
Yollaga bozoringiz bersin. Mana do'stlar. Olib mahallada bitta bo'lmini yuraverasizlar aka. 22 yurgani qancha? 14800 yurgan yana bitta 22sini ko'rsatyapman akalar. 4 pozitsiya avtomat korobka. Bo'laveradi. Anomi tangrovka ruxsatlari bormi? Start stop o'rtoqlar tangrovka ruxsatlari bor. Eng vishchi so'rdanagan bo'laveradi mana. Ko'rinishlari, holati. Endi akalar texnik holatini so'ramay qo'yaylar, chotki. Yangi mashina. Dokumentlari ham mashina. 7 da poliga o'rtoqlar 450 ming turadi shu ham. Ma'lumot o'rnida yelsicho orqa tomon patolog. Gaz balon hamma. Mana aka, dominant degan monitorlar, bu yerda start stop o'rtoqlar, bu yerda o'sha audio tizimani boshqaruv tizimi, avtomat korobka, CD'lar isida aka. CD'lar isidi. Opaxonlar so'rab telefon qilayotganda avtomatdan mana puligacha desanglar olamin o'rasizlar. Yili yangisidan akalar. Mana orqalari ham, stoplari ham do'stlar, bir juft kolonka Sony. Narxi 11500 deyapsa? Propani bor. Propanmi? Yevro. Hidi chiqmaydimi aka? Javob ham. Xullas o'rtoqlar 2022 top toza 14800 yurgan. 4-chi pozitsiya, hali elegant plusidanmi shu? 4-chi pozitsiya elegant plus. Aka bozor nech pul qildi? 10.5 qildi bermadik. Uni yarim qildi, naqd pulga qilib bermadingiz. Naqd. Variantni nima deymiz? Variant yo'q. Bankchi okan. Bankimiz bor, yo'q berib qila olamiz. Bo'laveradi. Telefonni o'zimiz yopamiz, bankni o'zimiz yopamiz. Ha. 99 994 34. Bo'ldi, aka bozorlar bersin. YouTube dan Mahmudjon esa yer chiqa. Aloqaga chiqamiz, okalar. Mana 22 dan niyat qilgan jigarlarga. Ha? Bu yer. 2011 yil ishlab chiqarilgan, bu yerda kraskasi bor, rangi oppoq. 2 pozitsiya. 2-chi pozitsiya uch qilingan ukam deyapti, ko'raverasizlar. Bankda menimcha puli bor. Bankini oxirida tushuntiraman akalar. Mana holati. Ko'rinishi Spark so'raganlarga. Malumlarimiz 14 razmer hamda bu tomondan ko'rinish holatlari. Mana do'stlar. To'g'ri? Mahmudjon kanalidan olingan ekan o'rtoq. Koreyski motor, gidravlik transpress, oldorqa pechatmagan. Pechat-a? Mashina nima kamchiligi bor? Motor, xadavu. Yurgani qancha? 350 ming yurgan, signalizatsiya xullas akalar javob demoqda. Ana sizlarga holati. Innoning polik ishki holatlari. Adashmasam do'stlar, bu mana start stop, torpeda, video registrator, orqa tomon patolog, plex, hamma yo'q bor. Ahmadjonni kanaldan olganman ukam deyapti. O'zingizdan olganmiz, xudo xolasa o'zimiz kanaldan sotamiz o'rtoqlar. Hey, akalar, ubudislari bozorda sotilmagan mashinalar kerak bo'lsa, bizning kanalda 4-ta sotilyapti o'rtoq. Shuning uchun bozorga chiqsanglar, liboy bloger ko'rsatar ekam reklama qilib qo'ying ding. Faqat Mahmudjon, boshqa boshqalarga ham aytaverasiz o'rtoq, mana. Temir metan, burjuft kolonka o'rtoq, mana bunaqangi nasoschalari ham. Endi sizlarga bonus qilib bera olmasa kerak-ku, atak surib ko'raverasiz, mana. Pastda sitrlari ham bor, gumbillatib yuraverasiz. Toplar pol, lekar mashinaning ko'rinishi, salonlar masana. Men ham bitta ko'rsatib qo'yay akalarga. Qani akam? Mana 11-oktyabrdan 2564 ming to'lab, pastga tushib akalar 1 483 ming mana. Bo'laveradi akam. Aka hozir bu qisqa qilib, londa qilib nech pul aka bor? O'pshi bankda puli? 24 million qoldi. Necha oyga? 15 oyga 24 million bankda puli bor. Shuni siz necha pul deyapsiz? Yo, tan narxi 24 million. Ya, 24 million tan narxi. 4000 kam bor. 4000 kam bor, bankni o'zingiz bo'lsa. Bo'laveradi. Bozor qildimi? 6 kam. Bankni yop bersaklar 6000 kam bor. Bozor necha pul qildi aka? Bozor har bir narxi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 deb. Aha. 220-24. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Xohlagan banki bilan, xohlagan bankini yopib beramiz, o'g'ilaverasiz. Ho, aka. Bo'yda bittasining qasi bor. Ha, telefon qilib aloqaga chiqamiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan, 89 ming yurgan, orqa kapotda ukam kraskasi bor, deyapti. Xohlagan variantga, xohlagan naqdga beramiz, deyapti. Hamma yo'q, zavod, balonlarimiz, zavod, diska balon o'rtoqlar, ko'rasiz. Narigini aytyapti, nechi? Mo'na aytyapsizmi? Mashina ham Mahmudjon, mashina ham qana asti. Bo'ldi, buni yili nechchi? 18. 18. Mashinami?
Abi yoktu, sen de beni spart kursatmayın. Ulas bana keder. Hoppa keder. Ne işin pulu var gibi herhalde bunu? 3000 pulu var gibi bir orada ki. Bana dostlar salonlarımızı korunuşurken bir kız oldu yaptı. 3000 pulu var gibi ne çok yaka var yani ki? 2018, 89 bin yürgen, 5-6 ay geçer, variant kebiremiz 3 bin pulu borgen. Nakdi ne iç pulu ki? Ha? Azreye nakdi ne iç pulu? Nakdi ne iç pulu? Nakdi vermiyor da 2 yılda variant kebiremiz. 2 yılda variant kebiremiz. Telefon numarı zaten. 33'li, 33'li. 1124. Ha? 0070. 0070. Alo, geç kalmaz ortalar. Yendi bana bunu. Ne çiğdaki? 22 miydi bu? 22. Hemen yürümegen. Salondan bozor gel mi? Salondan bozor gel. Bu arada, akeler top toza yürümegen salondan bozor gel. Bu niye variant gibi asılar? 5000 pulu var gibi oran. Ooo, klinişkenler geçe durup durdular göre asılar. Hem de 5000 pulu var gibi bir hemen de yaptı. Hem oya kulla zavut peçat. Otur oylar, hadi içi halini korsatayım ben de. Payısı 2? 2 optimi. 2 optimi orkalar gibi bana akeler göre asılar. Neç pul? 5000 de. 5000 ge neç oge biramız? 5-6 oge bir oramız akar. Nakt kaçı? 9600 gen var. Valla ya telefon numarı zaten koyun. Aşı numarı koyun. Ulan sonra. Hazır gün numar. Bu yam, bu yam akar bittak eden. Gözet koyun onu. Gözet koyun. 122 metre 0070. Anadolu sar screenshot koyun. 122 metre 0070. Yana bitta yangisi o'rtoqlar, kraska top toza 2019. Bu yoqda baraka avjiga chiqib ketdi Spark bozorida. Yurgani qancha? 107 000. Gazi bormi aka? Gazi bor. Ikki ya pozitsiya? Pozitsiya 2. Ikkinchi pozitsiya deflektorlar ko'ryapsiz o'rtoqlar. Poli tashab bo'lgan mana salonlarimiz. Qayerdagi mashina? Shahar. Shahar. Motor. Hamma yo'q javob aka, endi yili yangi mashina o'rtoqlar. Texnik holatdan xavotir olmasanglar ham bo'ladi. Gazlari bor, birinchi o'rni dokumenti chotki bo'lsa bo'ldi. Aka, nimachi variant, aka variant. Banklarichi? Banklari ham yo'q, faqatgina naqdga. Bo'laveradi. Nech pul aka xullas? 8000. 8000 kami bor. Mana do'stlar. Odil aka, bozor qancha qildi aka? 76. 76 bermadingiz. Telefon nomeringiz? 90'lı. 541. 541. 11.77. 11.77. Sağ ol oğlum, brat. Bereket. Ne çöktü? 5.6. Yine ne çeken? Yine ne çeken bu nakala? Satılık yoktu. 5500'e ne çıktı? Kaç ne çıktı? 11. 100.000'den 5500. Mahmut'cum. Gel sana oğlum. Kaçan atın. Bu yaptım, bu Sparklarına göp açıklardı doğru. İyi gel, ruhsat verme yaptı. Daha ki. Bu işi Spark fotoğrafı kırış yürüyor gibi bir hazırla bu. Kaçan abi. Next year ve next year fakat. Kulluk bu sakele. Öyler gemi iniyle. Bu yaşı. Bu ülken kursa yaşı yok. Dostlar, yine bitti. Oppo'ya 2013. Ha, sizlerge sakka diske daha bulan. Köm köküden. Avtomaşina. Hop. Ne çeke pozitsi? İkinci pozitsiya kelar. Mana ol tomon abisovkalari. Yurgani qancha? Kraskachi? 118 000 yurgan. Kraskachi aka? Bor. 30% bor 118 000 yurgan akalar. Ichiga o'tmagan motorlarimiz Toshkent motor, gidravlika, Express, benzin aka naka? Benzin, motor rasxati yo'q. Faqat benzin, motor rasxati yo'q. Hadoylar joy-joydami aka? Dokument bitta o'radi. Dokument nomiga o'tadi sirasi. Dokument sirasi nomiga o'tadi, umuman muammosi yo'q. Mana salon holatlari do'stlar. Chim, eshik, mejigar putlari bor. Mejigar putlari bor, magnitofon, torpeda, patologlar bor do'stlar. Kilometr. Kilometr do'stlar mana 118179 javob. Hop aka. Hamma o'kam chot kelyapti. Yurish turishiga javob. Dokumentlar mushni. Orqa tomon mana sizlarga ko'rinishi choklari hamda bu tomondan pollar ekan deganlarga mana holati. Ye, umuman gaz ko'rmagan ekan bu? Gaz qo'yilmagan umuman. To'lka benzin yurgan o'rtoqlar, gaz qo'yilmagan. Narxidan gapiring. 6200 deyapsiz, kam bor. 6200 kami bor, kelishamiz. Variantchi? Yo'q, variant bo'lmaydi. Barterchi? Barter bo'lara, Matiz. Barter Matizga plus minusini gaplashib holatiga qarab kelishaveramiz. Bozor qancha qildi aka?
mi verdi? 5 mi verdi? 5 mi verdi? 5 mi verdi? 5 mi verdi? Nömeriniz açıp koyun. Bütün narsiyası bu arada. 5 mi verdi? 90 li. 90 li. 621. 621. 0008. Agar naqd pulga kelishtirib beramiz, barterda aytdik, kelishilgan holatda bankda nima deb qo'ying? Yo'q, bank yo'q. Bankka gaplasha olmaymiz. Bo'ldiga bozorlar bersin. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz sizlarga. Mana qip-qizilidan akalar 2008-yilgi qip-qizil Matizdan ko'rsatmoqdaman. Do'stlar, bitta class light nayamen sizlar Mahmudjon davom sizlar bilan birgalikda. Amerikada turtib bo'shagan joy bo'lsa ham aytaveraman. Yo, yaxshi mashina. Rangi. Rangi o'zingizdan charchamayapsizmi? Tinchmisiz? 2008 toza. Top toza. Pechat a? 2008. Ana do'stlar, ko'ryapsizlar. Motorlar. Bidagi hozir men bor turib, yaqin telefon qo'yaman, kelib ko'rasiz. Bular ham. Qayda? Yurish turish qanaqa, aka? Hech yerda kamchilik yo'q. Hamma yo'rga javob berdi. Hech qayerda kamchilik yo'q. Prostoy so'ragan birodarlarimizga mana bo'lsa. Mastovkalarning ham ko'rinishlari, ichki salon, patrollarning holati. Bo'laveradi. Va avtomashina do'stlar 372 ming yurgan ko'rinishi chiqib tushi joylari. Mana holatlar. Behijolat ham deyapti. Halog'iga chiqaverasizlar. Temir metan gaz balon, zapas balon, mana kar qozonlari va choklarini ham ko'ryapsizlar. Kamchiligi bo'lsa ayting aka, menda manaqa kamchilik bordi. Javobi tekshirib olaveraman. Narxini qancha deyapsiz? 38 deyapsiz. 3800 kam bor. Variantga beramiz. Yo'q, yo'q, variant bo'lsin. Barterchi. Bankga gaplashaveramiz, variantga yo'q, bo'ldi. Qancha bu aka, naqdga bir? 31 32 ga berasiz? Bo'ladi, mana. Ha? 35 berasiz. Bo'g'i? Pas bo'lmaydimi? Yo'q. Nomerni aytib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 171. 24 69. Akalar aloqaga chiqamiz. Bozoringiz bersin. 2008 kraskasi. Kaltaylar ich aka? Yo'q, kaltaylar yo'q. Yengil yetib bormi? Strashni qattiq kaltagi yo'q. Qayerda kim o'xshashib? Zenlamost mashinasi do'stlar. Balonni yangilaymiz aka. 2008 unaqa strashni kaltagi yo'q, tomdan pasi kraska. Shampanski svetda usitirlar yechilmagan, o'ziniki rad 0. Probegini qancha deymiz, brat? Probegi qaraman. To'xtab qo'ygan. To'xtab qo'ygan bo'laveradi. Dokumentchi, dokument. Bejolat, bu dokumentga chiqaradi. Motor, xadavoy, korobka. Ishi yo'q umuman. Ishi yo'q umuman, hamma yo'g'a javob o'rtoqlar, bejolat telefon qilaverasan. Hamda ishi bor odam olsa, ishi bo'ladi. Ishini bitiradi-da? Bo'laveradi, mana, akalar. Ishi bor odamlar rasa ko'radi bizni. Arzonroq qilib berasizmi aka? Mahmudjon desa tamom emas, kitkalar bo'lib ketaveradi. 29 ga beramiz. Ana bo'lmasa. 25 ga berib yuboring, to'g'ri qilib, chiroyli qilib. Mana aka. Ko'rasizlar va bu tomondan choklari. Orqa tomon bir juft kalonka, temir metan gaz balon, qozonlarimiz do'stlar. Ana ko'ringlar. Behijolat uka jonim demoqda. Bo'laveradi aka. Nech pul deyapsiz o'zi buni? Yarim ming kami bor. Naqd pulga bo'lsa shunday sog'oq qilmayman desa 29 shunday sanasi. Minib ketaveradi. Variantga beramiz. Bank. Bank. Yangi yilgacha bering bir aka. Obunachilarim bo'ladi meni, bratlar. Mahmudjonmanman desa 29 ga. Molim bor, qo'yim bor, bir oy sabr qiling desa hech ko'narsiz unga shu bo'lsa. Mana mol turib deb ko'rsatsa. Qo'yi bor desa barter qila olamiz. O'z olaverasiz. O'z olaveraman. Zotdor itlarchi, pitbull, mitbullar. Yo'q, yo'q, yo'q. Qushlar bo'lsa, razillar, pinant bo'lsa. Ha, yashang. Eshitdim agar, xullas, qush bo'lsa, zotdor qushlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, barter qila. Hayvon bo'lsa, o'zim baholashib olaveraman ukam demoqchi. Eshik qayerda? Eshik. Bo'l, telefon nomeringiz. 99 din. 981. 981. 20. 20. 44. 44. Bozoringiz bo'lsin aka. Menga oq Nexia ham bor. Bo'ldi, shu nomerga murojaat qilaveradi. Bo'ldi, uni ham imkon qadar o'rtoq, bu qismdan keyin Nexia'larni olaman, qo'shaveraman obizatelni. Bozoringiz bo'lsin. Yili yangiroqdan ukam deb zakaz qilgan bratlarimizga 2013 oppoqdan MX Spacer o'rtoq, mana pavorotlari ham mana bu joyda bakoylardan. Kraskasi qanaqa? Tomni pas sepilgan. Kaltagi chaki? Kaltagi yo'q. Oldi orqalar pechatmi? Pechat, ha. Shpaklovka bormi? Shpaklovka ancha-muncha kirillari bor qolgan joyda. Bo'laveradi. Qayerdagi mashina?
Şehirde maşinası dostlar, kovruşlar mümkün xolatını. Hem de hafta başlayan içki salonları. Linona mı kılamız, polyoge bor. Anakar içki salonlar, stoykaları. Evet, kovruşlar. Hatta ülke canım da yaptı, bir hicalat aldı arkaları muamması yok. O 279 bin yürgen, pult, murt, deflektör içki salonlar, şahaneseler ki xoladı. Arka tamam patologlarımız görmüşüm. Ege dokument ke cevapın? Öz kayda bir gen maşını. Böyle. Hop dostlar, 13'e balonu? Balonlarımız 13, şahaneseler ki motorları. Kanseneri bu mu? İşliydi mi? Kanseneler işliydi, gazları borak, motorda rasxotları yok. Ne? Narxini eshitdinglar akalar, 4500 kami bor. Halkıda pardalarda takıp çıralı kılıp, o kadar görüyorsunuz halatını. Bir de tanirovka tartı basıyor, o şey güzel olup buladı. Halkı tamamları hemen akalar, görüyorlar. Halatı, yegelerden, dehkondan, zapas balon, damkratı, külüçü, kazanları bana. 4500 kami bor, akalar. 41 kılıçtı, berilmepti maşını. Variant keçi? Bateri geçi? Nexia bosa bula oradı. Nexia 1-2 mi? 2 bosa da plata kılı oradı. Siyasi cava? Bula oradı. Nexia 2 bosa orta olar da platasını yaplaşı oranız. Vaset diyen bula oradı. Yesi ço. Bula oradı. Pul köpeyip de ki? Kattasıya hareket. Numer daydı? 99 değil. 767. Aha. 9967. Bula oradı. Bazarız versin. Sağ olun. Vatandaşlar 2010'ın çelişlap çıkarılgen. Rangi oppoq, prostoy pozitsiyada balonlarimiz sakka diskalar bilan ko'ringlar mana. Kraskasi qanaqa? Tomni pasi. Yurganichi? 267. Ehtiyot bo'ling. 267 ming yurgan akalar, plekslar tortib qo'yilgan. Kaltay, paltaylar, old orqalar qanaqa? Old orqasi butun. Old orqasi butun o'rtoqlar. Motor rasxoti yo'q, mana sizlarga holati. Dokumentlari chaki? Xolasi generalning xolasi o'tkazib beramiz, umuman muammosi yo'q. Va avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga ko'rinish holatlari akalar. Ko'rishlar mumkin. Halichi motorlarimiz gazlar o'rnatilgan bu tomondan holati. Javob old orqa kaltaklar aka? Oldi orqa kaltak yo'q, butun. Old orqa kaltak yo'q, butun. Orqasini ochib beringan bir ko'rib qo'y. Mana akalarimiz ko'raverasizlar. Neç pul deyapsiz endi buni? 1,5 ming bersa. Ha. Qolganini bankga beramiz. Qancha bankda puli bor? Qilib beramiz, nomiga o'tkazib. Neç pul qilib berasiz? Endi o'pshi pulish kerak-da. 27 million 2 yilga qo'yib berasiz, 1,5 ming pul bersa. 1,5 ming bersa. 1000 bersa-chi, aka 1000. Ha? 1000 bersa-chi, 1000. Do'stlar, 1000 bersa chiqmaydi, bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 97-lik. 0.60 77.97 77.97. Yani bittersi yan bana onu alsın, ikinci. Bu 816 mi? Ha, bu. Dostlar, kop korası hemen sizlerge 2013 tane röfke tortup, çöt giyilip, sakka diskeler. Kraske kanak hake? 2-2-7 biyete de. Yürgeni çi? 221.89 eğer, haş 9. Hemen sizlerge motorlarımız. Kansenyer, hidravlikke, gaz, pas. Hulas hemen yoku bor. Yürüş duruşu, motorlar hake? Motoru yenge, 1000 kilometre yürüdü. Maşını turatken hake yer, kareler. Maşetike bitti, lakti basıylar o kadar. Oldu orka, tanirovke. Ruhsat boğamış kılı baki. Koç onu dövmüyor bu ya. Ruhsat yenge, gayet yanı geçer. Hala dostlar, görünüşü. İçki savunları hem görürüzler, patologları hem eker. Sveji maşını bana, şokuyam, ergin alake, ergin. Tepas tanmaz. Bunu bagaj o'rniga foydalansizlar bo'lavera. Linonimlarni qilib qo'yganmiz. Dokumentlari moshni, yurish turishiga javob ekan. Ana holatlari. Va orqa tomonlari mukam deganlarga ko'rishlar mumkin. Temir metan, qozonlar akar, hamda bu tomondan choklari. Narx qancha aka? 5000dan o'tib beramiz. Variant yo'llari? Bankga beramiz. Bank, barterchi. Dostlar, faqat bankga gaplashamiz, 5000 kami bor. Bo'laveradi. Bozor qildim aka buni? Qildi. Necha pulga berdingiz? 4,5 ming. Nomerni ayting. 99. Aha. 080. 080. 9039. 90? 39. 39. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Mana. Qaysi? Buni yili nechchi? 12. Tozami? Yo bormi? Kapotda bor. Kirilla kapot yurganichi? 194 ming.
194000 motor açılmagan. Oldorqa pechat. Buni sorto prostoy pozitsiyada gazlari bor. Mana yurganini o'z so'zing bilan ko'rsatadiganlarga ko'rishlari mumkin hamda ichki salonlar patologlarining holati chok stoykalari. Bo'laveradi hamda avtomashina orqa tomonlari mana aka temir metan. Buni necha pul deyapsiz aka? 4.5 dan beradi. 4.5 kami bor. Yangi mana. Bank, bankchi, bank. Bank bo'laveradi. Bank bo'laveradi. Barteriga? Yo'q, bank. Bo'laveradi aka. Telefon qilaverasiz. Nomeringiz hozirga? Ha, shuni. Bo'ldi, bexijolat. Buning yili necha oqdi? 2011. Kraskasi qanaqa? Kapotni betida bor, ikki teshikni o'rtasida. Kapotni betida, ikki teshikni o'rtasida petno bor, o'rtoqlar. MX paysada bu? MX salonlar Lux Sidenia mana sizlarga holating. Aka, rasxod, pasxod, hadavoylar. Yo'q, bor. Aha. Va bu tomondan mana sizlarga stoykalarning ko'rinishi holati. Plexlar akalar. Orqa qulf. Hozir teshiklarning sizlarga ko'rsataman. Dokumentlari mo'shni, yurish-turishlariga ukam javob demoqda. Stoplari ham yangi stopdan akalar. Mana. Original sarg'ayib, netib unaqa narsa bo'lmaydi. Ko'rishlaringiz mumkin holati choklari, xozonlarimizni ko'rinishi. Va avtomashina do'stlar bu tomondan mana. Oldi tomondan ukam deganlarga ko'rib bahosini berasizlar. Mana vatandoshlar. Gidravlika, antipress, aha, holati. Bunga narxi qancha aka? 4600 kami bor. Variantchi. Bank tilam. Sharti xullas bir xil do'stlar. Qora stalnoy akalar oq desimi MX bu tomoni Prostoy 89 hammasidan. 11 12 13 agar terib qo'yganmiz bemamurojlar. Buni yili nechchi? 2009. Kaltaylari chi aka? Kalta yo'q, butun. Nech pul deyapsiz buni? 3200 kami bor akalar. Behijolat telefon qilib, ko'rib, qarashib olib ketaverasiz. Mana sizlarga holatlari. Bu ham mashina nomeri aka. Ha. Bo'ldi aka. Bu ham mashina nomeri. 10 4 takalar aloqaga chiqamiz. Bestili nech? 2009. Uni nech pulga berasiz? 44 dan o'tib beraveramiz. Variant banklari? Bankni beraveramiz o'rtoqlar. Kraska qanaqa aka bunda? Kapot kirillarda. Kapotda kirillarda bor akalar kraskasi. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Yurgan akalar 299000. Mana mana sizlarga motorlar. Buni ham shartlari bir xil. Aka nomeringiz oxirida bitta qaytarib qo'ying. 098 080 080 939. Ana shu bitta. 080 939. 5 ta mashinaga. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta o'rtoqlar. Ana shu beshalasini ham telefon qilsanglar, ukam chotki qilib gaplashamiz demoqda. Ana u tomondan olay akalar sizlarga. Qop qorasidan chotkisida. Aka, mana shu bolalarni qasam. Yo'q, yo'q. Bering, qolar bo'lmaydi.
Birov gunoh sotmagan. Nasiya so'rayapsiz. Ha, aka. Nasiya so'rayapsiz. Ha, bo'lsa. Aka. 25 berib beryapti. 25 berdi. Qani ol sotadi, betlar o'z ketyapti. Aka. Endi bu baragasini bo'lsan, 25 dollar to'plash mumkin. Mesut'a ketti. Kulluk basın aga. 675. Tormuyor 675. Doğru. 2007 tormuyor 675. Eğer şunca cancal topulun ana kolaz mı nasıllarına giyin. Başladım aga. Damas gitti damas. Radnoyla. Mahdis Ahmet Ömer'e mahdisi mi? Koy koy yeni davet koyalım. Eğer Ahmet. Sağ ol birader ya sağ ol bir. Vallahi kara rahmet rahmet kanalga ketyapsizlar. Sağ boylar, yuredasizlar jigarlar. Rahmat birat. Xullas o'rtoqlar mashaqa bo'ladi-da. Bozordim shunga aytadi akar. Oting bozor, oning bozor. Xullas mashaqa bo'ladi bozor. Yezicha kelaverasiz akar. Katta janjal bo'lib ketdi menga akalar.